Kechirasizlar-ku. Sizlar ichayotgan ichimlik mani ichimligim. Voy, uzr ming bor. Biz berilib ketib, kechirasiz, sizni ko'rmay qolmiz, marhamat. Uzr ham ming bor. Ketdik, ketdik, ketdik. Vaqtimiz. Yo'q, burgeri ham tashab ket. Ha. Uzr, uzr. Mana, yoqimli ishtaha. Ming bor uzr. Hozirgi talabalarga hayronsan. Yo'q, frim qani? Frim oldingmi? Juda ham aqlli qizsan-da. 4-kursman-da.